Opa, opa, sanga onam pul beribdi maktaba deb, men pulim ber. Ma, sanga 2000 so'm, menga 5000 so'm. Manga yana kammi? Yetadi sanga, o'lmaysan. Manga buvam ham kecha 2000 berdi pensiyasidan. 4000 pulim bor. 10000 so'm, 5000 so'm, 15000 so'm. Sanga kim berdi uni? Manga yana kammi? Opa, suvim kam qoldi, suv olib ber. O'zing 4000 so'm pulingga ol. Hay, sanda 15000 bor-ku, beqani. Yo'q, men yig'yapman. E, nimaga? Onam tug'ilgan kunlarga. Ha, narsa olib berasan. O'zlaridan olib o'ziga berasan-da. Zatto. Tez-tez yur, kech qolamiz. Va. Kiyimingni kir qilma, tushundingmi? Men yuvmayman, o'zing yuvasan. Oo, ha shunga shunchami? Ibi. Ey, opam yonidagi bachakimi? Parilka bormi opam yonida unga? Hozir borayman uni. Yaxshi o'qisiz, bor. Ha, qanday ketdim? Sen jinnimisan, nima ko'rasan? Kim bu? Ustozimiz-ku. E, ana Suhrob akami? Mol. Kechiring ustoz, bilmadim. Sen jinnimisan, ustozni ham uradimi? Ay, man qayerdan bilay uni ustozligini? San yoningda o'g'il bacha yursa asabim buziladi. Menga yoqmaydi, tushundingmi opa? Men asabiylashib ketaman man. Ey, Bizimni katta belakda. Yarashamiz. Ko'ylakni yuvib berasizmi? Ha, yuvib beraman. Ana yaxshi. Dadamdan oladigan pullaringni menga berasan. Hay, hay. Ko'ylakni yuvasizmi, hay?